Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Xurakdan qutulish uchun o'zingizga yordam bering. Hayot tarzingizni o'zgartiring. Buning uchun birinchi navbatda ozing. Cheksangiz chekishni, spirtli ichimliklar ichsangiz ichishni tashlang. Burun yo'llarini tozalab turing, chunki burun bitishi ham yaxshi nafas ololmaslik tufayli xurakka sabab bo'ladi. Yotoqxona havosini namlab turing, negaki quruq havo burun va tomoq yo'llarini quritib yuborishi mumkin. Yon boshlab yoting yoki boshni bir necha santimetrlarga ko'tarib yoting. Pastki jag' va til biroz oldinga yo'nalgan bo'lsin. Shunda nafas olish ham yengillashadi. Uxlashdan 2 soat oldin qattiq yeguliklar, tarkibida kofeini bor ichimliklar ichmang. Agar yuqoridagi tavsiyalar ham xurrak otishdan qutulishga yordam bermasa, demak sog'liq bilan bog'liq jiddiy muammolaringiz bor. Buni oydinlashtirish uchun esa albatta shifokorga ko'rining. Salomat bo'ling.